O'zbekiston Respublikasi o'zining qonun bilan tasdiqlangan davlat ramzlari, bayrog'i, gerbi va madhiyasiga ega. Davlat ramzlari davlat himoyasidadir. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi 5-modda. O'zbekiston suverenное, демократическое, правовое, социальное и светское государство с республиканской формой правления. Название Республики Узбекистан и Узбекистан равнозначны. Конституция Республики Узбекистан, 1 статья. The people of Uzbekistan are the citizens of the Republic of Uzbekistan, regardless of their nationality. Constitution of Republic of Uzbekistan, Article No. 8.